Harakatli uylar fonidan taqiqlangan harakat o'yinini o'ynaymiz. Bunga bizga yaqindan respublikalar yo'nalishi talabalari yordam berishadi. Birinchi navbatda o'yin qoidasini tushuntiradigan bo'lsam, demak taqiqlangan harakat o'yinida siz xohlagan o'yinchilarni joylashtirishni bir qatorda yoki aylana holda joylashtirishingiz mumkin. O'yinga qo'yiladigan asosiy qoidalar bu, ya'ni o'qituvchi ko'rsatgan narsani emas, aytgan narsasini bajarishi kerak. Ya'ni men qo'llarimni yuqoriga ko'tarilsin deyman yoki qo'llarimni oldinga cho'zaman. Ular men bajarganini emas, balki aytgan narsamni bajarishlari kerak. O'yin shu tarzda boradi. O'yinni, ya'ni taqiqlangan harakatni bajargan talabaga jarima berish mumkin yoki o'z-o'zidan o'yindan chiqarib yuborish mumkin. O'yin shu tarzda olib boriladi. O'yinning qanday shaklda olib borilishi bu pedagogning fantaziyasiga ham bog'liq. Keling, birgalikda bu o'yinni o'ynab ko'rsak. O'yinni boshladik. Men aytganimni bajaradilar. Thank you.
yuguramiz. Bu o'yinning maqsadi jamoa bo'lib birgalikda harakatlanish va o'zining tengqurining, ya'ni o'zining jamoadoshining fikrlarini o'qiy olish, ya'ni bir birovni tushunish fazilatlarini rivojlantirish uchun xizmat qiladi. Keling endi birgalikda bu o'yinni o'ynab ko'rsak. Chiziqqa kirib boramiz. Tayyormisiz? Va Keyingi darslarimizda ko'rishguncha.